Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilarimiz, fermerlarimiz, chorvadorlarimiz. Mana 2025-yil 21-oktyabr kuni Namangan viloyatining Kosonsoy qishlog'ida 3-gibridimizni olamiz. Bu yerda har bitta gibridimizni yonma-yon ekib, tandajlarini ko'rib va poya holatlarini ham o'zini ko'rib, o'rganib chiqish maqsadan bo'lgan. O'sha maqsadga muvofiq bu 18-21 navimiz. Bu yangi seleksiya, yangi gibrid. Bu ham silis ham don yo'nalishida mo'ljallangan gibrid. Bu gibridimizdan yaxshi tarafi bu gibridda ildiz sistemasi va makkajo'xorini mana ko'ryapsizlar, tikka park, bu geliotrodniy tipga kiradi. Bu makkajo'xorimiz changlanishi juda ham zo'r standartlashtirilgan va zo'r changlanadi. Bo'yi ko'ramiz 374 metrgacha bo'ylarimiz. Makkajo'xor mana tseli hammasida pachatka mavjud. Hammasida pachatka bor. Juda ham zo'r tarzda makkajo'xori don sovyapti. Donlari вообще zo'r. Bu gibridimiz ham biza ta'kidlab o'tadigan bo'lsak, FAO 700 oilasiga mansub bo'lgan gibrid bo'lgan taqdirda ham mana bu ham bir kunda ekilyapti va mana holatlari вообще zo'r. Keyingi narsasi mana ko'ryapmiz, bu makkajo'xor вообще yer loy bo'lib yotibdi mana. 18-21 ga yetib kelganimizda mana loy. Shunday loy. Mana biz o'zimiz aytganmiz 18-21 ga to'liqroq suv beraveringlar. Bu gibridimiz inshaalloh egilmaydi, sinmaydi. O'zini juda ham zo'r ko'rsatadi. Ko'ryapmiz mana agatimizning uzunligi где-то 1 kilometrga yaqin. Bitta ariq tashalgan, o'sha bitta ariqdan suv ichyapti makkajo'xori. U yoq boshiga yetib kelguncha bu yoq boshi o'sha bo'kib yerdan sho'ram ko'tarilib ketyapti va mana bu gibridni narigida 75 mingta, 80 mingtagacha ekadigan bo'lsangiz, tikka barg bo'lgani uchun buni 90 ming, 95 mingga ko'tarsanglar bo'ladi gibridni. Lekin bu yoqda 110 mingga yaqin gibrid ekilgan. Ko'rib turibmiz, changlanishda hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Chunki geliotrodniylarni aytib o'tganmiz, barg standart tepaga joylashgani uchun chang juda ham zo'r tushadi va makkajo'xori zo'r changlanadi. Keyingisi erkak gul va ayol gul juda ham standartlashtirilgan, bir paytda chiqib turib, bir paytda changlanish quvvatiga ega. Keyingi holatini oladigan bo'lsak, geliotrodniy tip, mana bu misol 130 kun, 125, 130 kun bo'ladigan bo'lsa ham, geliotrodniy tip bo'lgani uchun, barg tikka bo'lgani uchun, bunda fotosintez jarayonlari tezroq ishlab makkajo'xori yetilishiga olib keldi. Bu FAO 600-650 lik makkalarimiz bilan bir xil tarzda yetildi, bir xil tarzda misol pachatkalarimiz yaraldi. Bir xil holatda, bir xil tarzda mana. Makkajo'xorimiz so'talari bu yerda nimaga changlanishda ozgina xato bo'lib qolgan. O'sha paytda tegida namli yaxshi bo'lmadi dedilar. Changlanishda shuni hisobiga xato bo'ldi dedilar va oziqa 1 gektarga 100 kilogina machavina berilgan. Machavina o'sha karbamid beriladimi? Karbamid 100 kilogina berganlar, boshqa oziqa bera olmaganlar. Shuning uchun bu faqatgina bolali paytda bitta yeyapti, 3 bargligida. Ko'radigan bo'lsak, aylanani zo'r yaratyapti makkajo'xori. Mana aylanani yaxshi yaratyapti, 18-20 ta aylana yaratyapti-da, uzunani yarata olmayapti. Uzunani yarata olmashiga sabab ikkinchi 7 bargdan 9 barggacha bo'lgan holatda oziqani bermayaptilar. O'shani sababiga makkajo'xori uzunligini to'liq yaratmayapti. Chunki bu ham aytib o'tganimizdek skaner qiladi makkajo'xori, tegidagi oziqa suviga qarab turib, pachatkani to'liq yaratishda juda ham katta ahamiyatga ega narsalardan biri. Bu gibridimiz ham где-то 70-75 tonna. Buni maksimal darajasi 80-85 tonna. Keyin 602 miz 100 tonnagacha, 60-63 miz 100 tonnagacha. Faqat agrotexnik tadbirlarini imkon darajasida birgalikda kelinglar, birgalikda sizlarga bilganimiz qadar o'zimiz darsligini o'tib beraylik va o'sha darsdan keyin mahsulotimiz bo'yicha to'liqroq informatsiyaga ega bo'lasizlar. Bizlarni kuzatishda davom etinglar. Greenland Seeds sizlar bilan birga va sizlar uchun ilm olishda, o'rganishda charchamaymiz va sizlarga yetkazib beramiz. Rahmat.